jon aka, iltimos yana bir hafta muhlat bering. Bo'ldi, oxirgisi hammasini 0-0 qilaman. Prosta shunaqa bo'lib qoldi-da. Nima deydi, sinov kelib qoldi. To'g'risi, men unaqa bolamas edim. Shunaqa bo'lib qoldi. Bir hafta muhlat bering, bo'ldi, hammasini yopaman. Yopaman hammasini. Men sizga va'da beraman, aka. Bir yildan beri 100 so'm pul olib kelmading-ku, Sardor. Jon aka, iltimos, bolalarim bor. Kirib ketib qolsam, oilam boquvchisini yo'qotadi, tushundingizmi? Oilam boquvchisidan ajralib ketadi. Bolalaringni voqliroq o'ylashing kerak edi. Jon aka, iltimos, yana bir hafta muhlat bering, oxirgisi. Aka, kirib ketib qolaman. Boquvchisiz qolib ketadi oilam, to'g'risi. Sardor, men seni qanaqa yurganingni bilaman. Aziz aka, stayankadami, ani burchak joyida ko'rishaylik. Apparatlamanda. Bo'ldi. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Emaillariga javobmi? Ha, javob aka. Nechta berdi aka? 20 ta aka bo'pti mana. Keyin aka, 1450 dan qilib bersangiz zo'r bo'lardi. Aka, 1400 dan bo'lsa o'tdi menga. Bo'ldi aka, bering. Ha, bo'ldi. Mana. 28 ming bo'lar ekan. Ikkita pochka. Mana 8 ming. Aha. Emailgadan muammo bo'lmasa bo'ldi aka. Bo'ldi aka. Baraka aka, charchamang. Bo'pti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Pro Max so'ragan ekansizmi? Ha, so'ragandim. 1480 o'tdi aka, simga sim. Kimning moli bu? Az ekanmi? Bo'ldi, pulini kechki payt olib chiqib beramiz. Xo'p aka, xo'p bo'ladi. Allo. Nima gap, hoji? Aka, boyagi 20 ta bor edi-yu. Xo'p. O'shaning ikkitasi o'zimizga qaytdi. Yo'q. Menimcha qolganlari ham Malikaga qaytdi, aka. Agar boshida aldamasdan hamma narsani to'g'risini aytganingda, men sen bilan bunaqa joylarda emas, boshqa joyda gaplashgan bo'lardim. Aka, iltimos, oxirgi muhlat bering, bo'ldi, mana shu oxirgisi. Mayli, bir hafta bo'lmasa ham 5 kun muhlat bering. Hammasini 0-0 qilaman, aka. Iltimos sizdan. 1 yildan beri aldab yursan-u, 5 kunda kim javob beradi seni pul olib kelib berishingga? Otabek, nima qilamiz? Qonuniy chora ko'rib yuboringlar. Yo'q aka, iltimos. Iltimos, to'xtang aka. Jon aka, iltimos, to'xtang. Iltimos, aka, kirib ketib qolaman, aka. Mollarim qolib ketadi, aka. Iltimos. Aka, jon aka, iltimos. Meni to'g'ri tushuning, men o'zim hal qilib olaman. Qo'yib yuboring meni. Aka, iltimos. Otabek aka. To'lqin ukam, hayotda men juda ham ko'p insonlarni ko'rdim-da, aldoqchilarni ham, aldarkosani ham, firibgarlarni ham. Lekin sendagi bolalarni hayotda yo'q deb bilardim, lekin hayotda bor ekan. Sen rostgo'yliging, shuncha qarz bo'lsang ham har doim telefon qilsam ko'targansan, aldamagansan. Shu taraflaringni hurmat qilaman ukam. To'lqin, menga qarzingni to'lading. Mendan qarzing yo'q. Bu pul mendan senga to'yana. Kam ko'stingga ishlat. Aka, bu yo'g'e, aka, bu meni qarzim. O'shani olib kelgan edim. To'lqin, menga qarzingni to'la bo'lding. Eskilarning gapi bor-ku. To'y qilganga 40 yil tegmagan deyishgan. Senga hozir pul kerak. Og'indi, kam ko'stingga ishlat. Aka, noto'g'ri tushundingiz. Unaqa niyatda kelmadim. Faqat senga bitta iltimosim bor. Hech qachon o'zgarmagan. Shu rostgo'yligingni, chestniligingni ushlab qolgan ukam. Baxtli bo'l. Rahmat aka.